O'zbekiston fuqarolari Germaniyada ish faoliyatlarini olib borishlari mumkin. Bu haqda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, o'zbekistonliklarga agentlik tomonidan xorijiy ish beruvchilar bilan hamkorlikda Germaniyada bir nechta sohalarda bo'sh ish o'rinlari taklif etilmoqda. Ushbu davlatda ishlash istagi bo'lgan nomzodlar quyidagi soha va kasblarda bo'sh ish o'rinlari uchun ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Hamshiralik, yuk mashinasi haydovchisi, yuk va qishloq xo'jaligi mashinalariga texnik xizmat ko'rsatish, mehmonxona, restoran, turizm, hunarmandchilik, mexatronika, qurilish va boshqa sohalar. Nomzodlarga dual ta'lim asosida ishga jalb qilinganda 1000 evrodan, to'g'ridan-to'g'ri ishga jalb qilinganda 2000 evrodan boshlanuvchi maosh taklif etilyapti. Shuningdek, nomzodlar uchun respublika hududlarida nemis tili kurslarini tashkil etish imkoniyati mavjudligi, ro'yxatdan o'tgan o'quv markazlari ham bu borada hamkorlik qilishi mumkinligi aytilmoqda.